Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, men ham suv kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumani Zenit Islomobodda joylashgan 7 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoni umumiy kvadraturasi 350 kvadrat, ko'cha taraf ko'rsatma, mahalla yangi va uglovoy tushgan yer uchastkasi. Chap tarafidan bitta ko'chadan darvoza qoldirilgan mashina kirish uchun. Mahallaning ko'rinishi, fasadi juda ham katta bo'lgan uy. Umumiy binolarning kvadraturasi 350 kvadrat, 8 ta xonasi bor. Demak, hovlining ichiga kirib kelyapmiz. Yashil maydoncha uchun ajratilgan joy juda ham katta. Hovlida 2 ta imorat tushgan. Bittasi chap tarafda, hozirgi ko'rsatgan joyimizda darvoza xonadan kiraverishdi. Bitta imorat tushgan va eshik tarafdan kirganimizda mana shunaqa ko'rinishdagi imorat qurilgan, ya'ni hovlida 2 ta imorat tushgan. Umumiy xonalar soni 8 ta. Bu joyda yozgi kuchni joylashgan. Betdan oshxonaga kirsa bo'ladi. Eshik qoldirilgan alohida. Va shu joydan boshlay qolamiz. Va keyin hovliga chiqqandan keyin yana alohida boshqa burchagidagi imoratni ichiga kiramiz. Demak, oshxonani ko'rinishi. Yozgi kuchni, yozgi kuchnani oldida oshxona, kuchni stolovi. Demak, oshxonaga 2 ta eshik bor. Bittasi hovli qismiga chiqish uchun va bittasi mana paradni xotdan kiraverish, tushunarli bo'lish uchun ko'rsataman. Paradni xotdan kirdik, chap tarafda zal joylashgan, to'g'rida kladovka, o'ng tarafda sanuzel va oshxona joylashgan. Zallar razmeri 8'ga 6, 48 kvadratli katta zal. Zallar bir burchagida kamin o'rnatilgan. Kladovkani ko'rsatmayman, mana bu joyda sanuzel. Endi imoratni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Imoratning ikkinchi qavatida 4 ta xona joylashgan. Xonalarni joylash tartibi 2 ta xona chap tarafda va 2 ta xona o'ng tarafda. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metr. Bu xona ham bolalar uchun ajratilgan. Bitta xona qizlar uchun va bittasi o'g'il bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Va bu joyda ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor.
Ve yine bir de kichikroq xonani, xonadon egalari garderobning sifatida foydalanishadi. Bu xonani razmeri uzunasiga 4 metr ve eniga 3 metrni tashkil qiladi. Demek ikinci qavatda 4 ta xona bo'ldi, 2 ta sanuzel. Birinci qavatda zal, oshxona ve sanuzel bo'ldi. Endi hovlida joylashgan, hovliga qurilgan ikinci imoratning ichiga kiramiz. İmoratda ko'rinishi uglavoy tushganligi hisobiga videoni boshida ko'rsatdik. Bu joyda darvozaxona, 2-3 ta mashina bemalol sig'adiganlik joyi bor. Mevali daraxtlar ekilgan hovlida. Chap tarafda bitta yotoqxona, ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bilan. Yotoqxonaning ko'rinishi ve bu joyda yuvinish xonasi joylashgan. İmoratning ichida zal ve ikinci qavatda bitta bola xonamiz var. Hazır ikinci qavatga ko'tarilamiz, xonalarni ko'rsataman. Demek bu imoratda ichida joylashgan zal. Zal razmeri uzunasiga 5 metr ve eniga 4 metr. Bu imoratda tegida zalni pas kısmı 20 kvadratlik kichikroq podvol var. Uy egalari kladovka sifatida foydalanishadi. Bu joyda yana bitta xona. Demek ko'rsatgan joyimizda Yunusobod tumani Zenit Islomobodda joylashgan 700 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr, 8 ta xonadan iborat. Narxini opisiyani yozib qo'yamiz, qiziqarganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.